Sen kimni qizisan? Qay loyishdansan? Nima qilyapsan? Qayerdansan? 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 Basharimni. Isming nima? Madina? Yo'q, men qo'yolmayman. Nima qilay? Aychintirgansan qizni. Yo'q ya, aka. Telefoningni ber qani. Ayollar ishlayapti, ko'rdingmi? Ha, Yo'lmaysan. Nima qilyapsan? Aka, Dilshod jo'natuvdi. Kimni Dilshoding? Qaysi? Qaysi Dilshod? Dilshod jo'natuvdi. Kim Dilshod? A? Aytdim deydi-ku. Qaysi Dilshod? Ha? Shu yerda ishlaydi-ku. Kimni Dilshoding? Jigulisi bor-ku. Kimni Dilshod? Qayerdansan? Ha? Qayerdansan? Aka, qo'ying. Qayerdansan deb so'rayapman. Dilshod yuboruvdi, aka. Kimni Dilshoding? Shu yerda ishlaydi-ku. Sen kimsan? Ha? Qarindoshim. Yo qayerdansan? Ha? Loyishdanman. Nima qilib yuribsan bu yerda? Kim bu qiz? Unashilgan qizim. Yolg'on gapirma. Hay, aka. Sen men asabimga o'ynama. To'g'ri gapir menga. Ha, xo'p, aka. Hop, bir yang sinib ketadi. Asabimga o'ynama, o'zi qonga qiynab yuribman. Xo'p, aka. Xona-ku. Bilmabman, aka. Qanday bilmaysan? Nima qilasan yolg'on gapirib? Hay, aka. Nima hay? Nima qilay, ayt. Ha? Nima qilay? Bilmayman. Sen kimni qizisan? Qay loyishdansan? Unashtirilgan qizimisan? Ha, men basharimga qarachi. Isming nima? Madina. Loyishni qayerdansan? Sen ham loyishdanmisan? Yangi ko'raman. Qanday unashtirilgan bo'lasan? Sizlar bu yoqdan bu yoqdan bo'lib tur. Bitta joyda ishlayman. Nima ish qilasan? A? Parnik. Parnikda ishlaysan? Akajon, qo'ying, aka. Yo'q, men qo'yolmayman. Nima qilay, ayt. Ha? Hop. Qo'lingga nima ko'tarib olgansan? Ha? Qo'lingda nima bu? Hozir nima qilyapti? Nima, aka? Hech narsa qilmayapti uringni. Yo'q. Yechintirgansan qizni. Yechintirgan yo'q ya, aka. Telefoningni ber qani. Meniki emas, buniki. Bu yoqqa ber dedim. Ha, o'zimnikini olay, aka. Bitta bo'lamga telefon qilay, aka. Nima qilamiz? Mayda ayollar ishlayapti, ko'rdingmi? Ha. Yo'lmaysan. Yomon ish qilganmiz, aka. Qanday yomon ish qilganing yo'q? Bu yer shunaqa joymi? Uchrashuvgan joymi? Bilmayman-da, aka men.